Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi modulda siz raqamlardan iborat sodda formulalardan foydalanish ko'nikmasini rivojlantirasiz. Matematikada qo'shish, ayirish, bo'lish va ko'paytirish belgilari ko'p qo'llanadi. Elektron jadvalda ham ushbu belgilardan foydalaniladi. Qo'shish, ayirish, bo'lish va ko'paytirish. Bu mashg'ulotda Excel elektron jadvallar dasturida formulalar yozishni o'rganamiz. Formula har doim tenglik belgisi bilan boshlanishi shart. A1 katakka, ya'ni A ustun 1-qatordagi katakka quyidagi tenglikni yozamiz. Teng 1 qo'shuv 2. Keyin enter tugmasini bosamiz. Natija xuddi shu katakda paydo bo'ladi. Endi yaratilgan elektron jadvalni saqlashni o'rganamiz. Uni saqlash uchun fayl menyusidan Save As buyrug'ini tanlaymiz. Elektron jadvalga mos nom beramiz. Buni esa ish stolimizga saqlaymiz. Endi berilgan kataklarga quyidagi ma'lumotlarni kiritamiz. A1 katakka tenglik belgisi hamda 2 qo'shuv 5. Enter tugmasini bosamiz. B1 katakka 5 ko'paytiruv 2. C1 katakka 10 bo'luv 2. Hamda D1 katakka 10 ko'paytiruv 2. Oldingi mashg'ulotimizda o'rganganimiz sum funksiyasi siz foydalana oladigan yagona funksiya emas. Bundan tashqari yana boshqa funksiyalar ham bor. Masalan, average, min hamda max. Average funksiyasi bu ro'yxatda ko'rsatilgan qiymatlarning o'rtacha qiymatini aniqlaydigan funksiya. Max ko'rsatilgan berilgan ro'yxatdagi maksimal, ya'ni eng katta qiymatni aniqlaydi. Min ro'yxatdagi minimum, ya'ni eng kichik qiymatni aniqlaydigan funksiya. Hozir biz sizlar bilan ushbu funksiyalarni birma-bir ko'rib chiqamiz. Bizga elektron jadval berilgan. Jadvalning A1, A2, A3, A4, A5 kataklarida mos raqamlar kiritilgan. Endi B1 katakka o'rtacha, B2 katakka maksimum hamda B3 katakka minimum yorliqlarini kiritamiz. Endi C1 katakka formula yozamiz. Buning uchun albatta formula tenglik belgisi bilan boshlanishi shart. Average xav sochiladi. Ro'yxatning birinchi raqami bu bizda A1 2 nuqta hamda ro'yxatning oxirgi raqami A5. Katak manzili ko'rsatiladi. Bizda enter tugmasi bosilganidan keyin 11 qiymati paydo bo'ladi. Bu raqamlarning yig'indisi 55 raqamiga teng. Ya'ni 55 ni 5 raqamiga bo'lsak, 11 soni kelib chiqadi. Keyingi funksiya bilan tanishamiz. Bu max, ya'ni ro'yxatdagi eng katta qiymatni aniqlaydigan funksiya. Bizda shu ro'yxat berilgan. 10, 2, 7, 30, 6. Bu ro'yxatdagi maksimal qiymat 30. Formulani esa quyidagicha yozamiz. Tenglik belgisi, funksiyaning nomi, qavs ochiladi, birinchi katak manzili ya'ni A1, 2 nuqta, oxirgi katak manzili ya'ni A5, hamda enter tugmasi bosiladi. Bizga funksiya bajarilgandan so'ng shu qiymatlar orasidagi eng katta qiymatni aniqlab beradi. Keyingi funksiyamiz bu minimum funksiya. Tenglik qiymati bosiladi. Funksiya nomi kiritiladi. Qalb sochamiz. Birinchi katak manzili ya'ni A1, 2 nuqta va oxirgi katak manzili ya'ni A5. Qavsni yopib, enter tugmasi bosiladi. Shu ko'rsatilgan raqamlarning ichidagi eng kichik qiymat bu 2 qiymati. Buni biz yozgan funksiya aniqlab berdi. Funksiyani ko'rish uchun mos katak ustiga bosiladi. Formula qatorida ushbu formulamiz ko'rinib turadi. Aziz o'quvchilar, bu darsda o'rgangan bilimlaringizni mustahkamlash uchun qo'shimcha vazifalar bajarishni unutmang.